Bugün kunda yo'llarda sodir bo'layotgan avtotransport hodisalarining aksariyati piyodalar bilan bog'liq bo'lib qolmoqda. Buni raqamlar ham ko'rsatadi. Bugun kunda sodir bo'layotgan avtotransport hodisalarining 48%da afsuski piyodalar asosiy ishtirokchiga aylangan. Va buning oqibatida piyodalarning salomatligiga ziyon yetgan, kimdir o'zining yaqinidan ajralgan. Bunga asosiy sabab piyodalar tomonidan yo'llarda belgilanmagan joylardan kesib o'tish holatlari yoki bo'lmasa tungi paytlarda serqatnov bo'lgan nuqtalarda avtotransport vositasining harakati ko'p bo'lgan joylarda yo'llarda piyodalar tomonidan harakatlanish bo'lyapti. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan muntazam ravishda tushuntirish, targ'ibot tadbirlari o'tkazilishiga qaramasdan lavhadagi holatlarni tez-tez guvohi bo'lyapmiz. Albatta hech kim avtotransport hodisalarining ishtirokchisiga aylanib qolishni xohlamaydi. Bunday bo'lmasligi uchun avvalo haydovchi rulda diqqatli bo'lishi zarur, piyodalar esa yo'llarni belgilangan joydan kesib o'tishi kerak. Biz piyoda sifatida yo'llarda to'g'ri harakatlanishimiz talab etiladi. Shundagina piyodalar bilan bog'liq bo'layotgan avtotransport hodisalarining oldini olgan hisoblanamiz. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining axborot xizmati muntazam ravishda mana shunday salbiy holatlar bo'lmasligi uchun targ'ibot, tashviqot tadbirlarini davom ettiradi.